Assalomu alaykum begonamiz biznesiga qiziquvchilar, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun 1-avgust 2022-yil. Chuvanchalarimizni ajratishni boshladik. Begonamizlarimiz tayyor bo'ldi. Ularga 10 kun suv bermadik va yangi oziqlashamadik. Ular och qolib, ichiga kirib, chala yegan go'nglarni yeb, begonamiz garantiya berishgan. Mana shunday yashillarni terib, ustiga go'ng solib, tashqarida yaxshilab namlab mana holati go'ngi. Yumshoq, mayin holatdagi go'ng. Namlaganimdan keyin yumshoq holatga kelgan, mana suv yaxshilab shimgan. Maslahat beramiz, oldin tashqarida mana shunday namlab, keyin ustiga terishingizni. Mana tergan holatini kuzatib beramiz. Mana birinchi parnikdan boshladik. Xuddi shuna qilib usti yashillarni tersangiz, chuvancha ajratib olish oson bo'ladi. O'rtasi terib chiqdi, mana orasi zich qilib. Agar yashil yetarli bo'lsa, chekkalariga ham terib, umuman joy qoldirmasdan tersangiz, chuvancha tezroq chiqadi. Biz yashig'imiz kamlik uchun o'rtasiga tepasi terib chiqdik. Shunda ham orasi ochilmas zich. Kecha kechqurun qo'yganmiz. Mana bugun hozir 7 talab soat 9 bo'ldi. Bo'lganmizda bir 10 soat, 12 soat bo'ldi qo'yganimizga. Hozir ko'ramiz, chuvanchaga chiqdimi, chiqmadimi. Go'ng yaxshi bo'lsa chiqishni boshlagan bo'ladi. Bir boshdan ko'ramiz. Bunga chiqmayapti hali. Bunga chiqishni boshlayapti. Go'ng sifatda yaxshilik uchun bir pas chiqishni boshlagan. Mana bunda ham chiqishni boshlayapti. Mana xudo xolasa bular bir hafta 10 kun turganda keyin fonni ichi to'la chuvancha ham bo'ladi. Bemalol biz yangi joyga ko'chirishimiz mumkin. Bu tomonlarga ham terib hamma joydagi chuvanchalarni ajratib olamiz. Ajratish usullari ko'p. Yashi qo'yib ajratsangiz bo'ladi, yoki piyozni qopiga go'ngni solib terib ajratsangiz bo'ladi. Hech narsa qilmasdan ustiga go'ngni tashlab ham ajratsa bo'ladi, lekin unda yig'ishtirib olish qiyin bo'ladi, chala qolib ketadi go'nglar. Shuning uchun eng yaxshisi biz yashi usulini tanladik. Ham sifatli, ham oson bo'ladi. Xohlasangiz bu yashig'idagi chuvanchalarni yangi joyga ko'chirasiz, xohlasangiz sotib yuborishingiz ham mumkin. Mana shundoqcha zich holatda chuvanchay bo'ladi. Hammasini terib bo'lganimizdan keyin video qilamiz.